Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Bozor Shamol. Bugungi videomiz Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvani deyarli sentridan. Birodarlar, sizlarga novvoz boqishda sirlarini xudo xolasa qo'ldan kelgancha ko'rsatib, barcha ma'lumotini berib o'tamiz. Videolarimizni oxirigacha ko'rib borasizlar. 2024 yil 20-may hafta kuniga dushanba, manzilimiz Farg'ona viloyati Quva tumanidan. Do'stlar, mehnatlarimizni qadrlab bittadan like bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr mulohazalaringizni qoldiraverasizlar. Xudo xolasa novvoz boqaman degan aka ukalarimizga chiroyli qilib novvozlarni boqish sirlarini barcha ma'lumotini berib o'tamiz. 13 dona novvoz bor. I u tarafda ham bor, chiroyli qilib ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Aka uka qadrdonlar, bu tarafda novvozlarimiz endi yemga tashalgan holatda novvozlar. Ichkaridagilar uje yemlash, uje yemga tashab shiqa boqilayotgan holatdagilar. Xudo xolasa barchasi sizlarni o'ylantirgan, qiziqtirgan savollarga yechim topamiz. Biz bilan birga bo'linglar. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, shunaqa novvoz boqaman degan akalarga videolarimizni podelisa qilib yuborasizlar. Gap so'z yo'q. Boshlaymiz. Yem berish jarayonini barcha xudo xolasa ma'lumotini berib o'tamiz do'stlar. Do'stlar, bismillohni aytib boshladik yem berish jarayonini. Bu novvozlarni egasi Oyatullo akamiz xudo xolasa bizga ma'lumotini beradi. Aka, assalomu alaykum. Qalaysiz? Tushunsiz? Rahmat. Aka, novvozlaringizga havas qildi gapni ochig'i. Bir chiroyli bizni obunachilarimizga va so'ngra ko'rib turgan qadrdon aka uka birodarlarimizga bir novvozlarni boqishni ma'lumotini, bir sirlarini ozgina bir fikr almashsak, siz bilan juda yaxshi ish bo'lardi, aka. Novvozlarimizga ertalab soat 7:00 bir qaraladi. Soatdan kechqurun soat 7:00 bir qaraladi. Ertamangi mahallada yemi qanaqa bo'ladi aka bularda? Ertamangi aralashma mana tayyorlab qo'yganmiz. Mana uning ichida kepe bor, kunjara bor, makkani nimasi bor, yormasi bor. Dravilka deydi. Bug'doyda dravilkasi bor. Osha to'rovi aralashmasi bor, tayyor. Kamumi. Ertaman bir mahal nechta mashina likopchingizda nechta berasiz? Hozir mashinalarga mashq holatda kattalarga 2 ta, kattalarga 2 ta, qo'shimchasiga endi davobishni bo'lsam, endi ko'ryapsiz, har bittasi 800 kilo, 750 kilo atrofida, to'g'ri, yaxshi. Endi bularga quruq kunjara? Quruq kunjara. Mash turishi 1 kiloyi 400, 1.5 kilo. Bo'ladi. Mashinani aralashtirib, novvozlarimizga beramiz. Bir mahalliga. Bir mahalliga. Kechqurun soat 7:00 da yana bir mahalliga. Xuddi shu tarzida. Obshiyga aka, hozir mashina yemingiz necha kilo chiqadi obshiyga? Bu yemimiz 1 kilo 200 kepi, nima, 2 ta mana nima aralashmamiz. Aralashmamiz. 1 kilo 200. Aha, 1.5 kilo. Aha. Bundan 2 ta soldingiz hozir. 1 kilo 200 dan 2 ta, to'g'rimi? 240 bo'ladi. 240. Ha, 1.5 kilo, 1 kilo 400 bo'ladi. Toza kunjaramiz. Toza kunjaramiz. Xo'p, ertamangi mahalda soat 7 dagi bir mahalga yemi shu, aka. Mahalda yemi shu. Abetda nima berasiz? Abetda quruq suvni o'zini sug'aramiz. Bo'ldi. 2 mahal berilgan xolos. 2 mahal beriladi xolos. Ha, bu oson o'stirmo? Bu novvoz boqish. Odamlar ko'ziga bu katta mol katta edi deb o'ylashadi. Deb o'ylaydi, to'g'ri. Lekin endi mehnatiga yarasha. Buni rejimga tushiryapti mana. Efektini ko'rishib turibdi. Xudo xolasa, aka, bu novvozlar necha puldan olingan hozirgi paytda premiyalar o'zingizni hisob kitobingiz bo'yicha necha puldan xudo xohlasa bular aka? Ikkovi 18 millionda olingan. Bu oldi deylar ikkovlar. Jonivorlar. Narigisi 9 million. Qorasi. 9 million 600 ming olingan narigisi. Hozirgi paytda mana shu ikkov qizillaringiz premiyalar o'zingizni hisob kitobingiz bo'yicha necha pullarga borib qoladi aka jonivorlar. Oma, aka qo'lingiz dard ko'rmasin. Maladets, bunchalik qilib novvoz boqish oson emas. 27 million 28 million atrofida bo'lsa kerak. Xudo xolasa inshaalloh barakasini bersin. 27-28 million atrofidagilar. Yem berishlarini ko'ryapsizlar do'stlar. Novvoz juda oddiy holat ekan. 2 mahal berar ekan, abetda suv berasiz, boshqa hech narsa bermas. Bu somonlari nimaga aka bular? Somonlari mana shu yemdan keyin ozgina hali nima dedi? Yo'q degani, keyin ishtahasini nima bo'lib qolmasin. Ha. Hali yemdan qolmasin deyapti. Yemdan qolmasin degan maqsadda beriladi. Ozgina ko'pmas. Bitta kitoy bo'ladi. Ha. Mashinada bitta litr beriladi. Bir mana shu 13 ta novvozimizga bittasi
جیت آدی نه هنچه که تر. بیت بطنو؟ بیت بطنو آدی نه. خب بیاریم تا. بله چونه؟ یکی دو نه یشته تام. ارتکیت. ارتکیت. بله کم بامیه که. ولادی سامه نواز لجود چرایلی باخسیز. جانوارلر دو بکورامیز راسیم بر. فالو ما یخشی باخت دامه. اکه بولارده بایلگنیزگه کنچه بولده آگنیزگه حاضر یک کنگه چور دخالسه نیچه های بولده بو مشه ایکی و باش دیلاره گه بولارگه اکتیابر دمیده نویابر دالین بوده نویابر دالین گه نیچه های بولده حاضر که پاید که حاضر اکتین چای بوده نویابر دکابر سکیز های بود پالوانه دو حالا که یه تل پالو بودن حالا بریلیه بارم ابتو ده؟ دو حالا بریلیه بودن دوست داره ترایل بود پالو دو حالا که یه نه چبوزده او دیگه هفته دن باشده همه سه بر وقت ده چبوزده دو حالا که یه شلره هنه که بوده زوره که آمه اشتخلره هم زوره که یعنی من او کچی را آلوی چون حاضر گله گنیز ده بیت ده بردی زه بینگه؟ بینگه این نتاشال یه حالت دیم یه کم بومی مهندت لایس یاب سوزیو خواست خلی اوتایم گزار آسان باش نه قلم نو باش باقش آیات الله که بر آیت بونچه نو باش یه نیست بر راست خود خلاص از مثال اون کتتا یک چی ارالش داره داخل است بر ها داخل است من بیت خساب لب بر کنده بیت نواص مس نهش بر راست خودی یادت شوند سنا بیت کیورب چخ دوستلا یه نه بیت ویدیو نویلیم از اکیو که برادرلر نواص لارم از خساب لب یازب چیزی کنیه نهش محله یه مده نهش بر پلی یادت بر چندسی یازب کورسات ده آیات الله که امروز این لیانه صحبت نالام از اکی کت نواص لارم از یکی محل یه مگه یاد کویدی منه کپیم 10 کیلو بر محلیه بله یاد لیانم ملاره ملاره بر محل بر کنلیه بر کنلیه کنجرامه 10 کیلو بود یعنی 3000 سوم نم بود پالا حاضر که پایت دیگه اول نه 2000 سوم نه آیا نمیذ باریده اصلا این تیاته اند کپ را باصلیه پایت دیگه کنجرامه حاضر که مامنته 12.5 کیلو یی یابد. افشیه. افشیه. افشیه 12.5 کیلو افشیه یی یابد. بو حاضر که پایت 4800 سوم یاولی کنجرام 4800 سوم. حالا قطع دور کنجرات لپات. لپه لپه کنجرام. مکه بودو یارمم. 8 کیلو برم. بو 3500 سوم بو پالا حاضر که پایت. این دو بله همه اصلا بیت محلیس ارالشتر لواگی آمالن نه؟ بیت محلی. بیت محلیس 145200 سوم یه چی یابد؟ چی یابد؟ بریارم تا سوما بودا یارم از 8 کیلو. بیام 3200 سوم نمبله شیره 3200 سوم 3000 هر خل. هر خل اونه. من 3200 سوم نخساب لادم همه اصلا. کوتاه یا نهته. بله شون علیه که خلاص بو برکیلی راس خود شون قامه؟ یه بر محل دیگه خوب این برکیلی ارتکیش خود شون قبیل راسته؟ توپه داره 294000 بولاده باره یعنی 300 میل دیلی؟ 300 میل بولاده 300 میل ده 13 مالیه بولیب کرده برادرلر بولیب توری 300 میل سومده دوستلر کله باشی که بیت ده بولمز این ده بونه ایچی ده یمنی کپرایی یکنه بار کتلره گه ایک چینه لره گه اونو خم بیت ده خساب کتابونه چکره همز دوستلر منه جانوارلر بغده قطارسی گه شروع لغلره گه 23 میلن دور گلیب کله باشی کله باشی 23 میلیون سوم دن برکلی راس خوده این آیات الله که منو یه من کپتالر یک کپر آبی راست دکم ها کیچکی نه یه برلا گم بی راست دکم عدی نخ سب ل بری اینشی کپتال قنچ ایرکه بله گه ارالش من اوفشی بوسه این هر بیتاسه یارم کیلو کنجره 300 گرم کپر 300 گرم نمای چو نمای مکیانه یارم هست بودا یارم هست بولم نخ سپلا یانم از ده پریمینی سامان پاما اوبشیه 15 میلیون خ سپلی 15 میلیون سوم نه مو کتتا نواص لارم از برکیلی راس خود ده شونه کام بر محلی است برکیلی گه 15 میلیون خ سپلی ها اونو 2 بول وارده
7.5 ming so'm, 8 ming atrofida. Atrofida tushib qoladi. Bo'ldi, kam bo'lmaydi. Bu ham kerakli bir ma'lumotlar. Ochiqcha berganimiz uchun nima deydi? Bulardikini ajratib boshqa nima qiladigan bo'lsak ham, aynan hisoblaymiz endi. Aha. Endi ochiqcha hisoblaymiz. Nima deydi? Agar bitta baqaydigan bo'lsa yoki ikkita baqsa qimmatroq tushib ketadi. Qimmat tushadi, to'g'ri. Odamlar aytadi, bitta mol deydi, 60 ming, 100 ming deydi, bu mollar katta mollar. Katta berish kerak. Rasxod katta deydi. Rasxod katta deydi. Lekin ko'p mol baqqanlar, balobatlar, o'zlari biladi, fermer akalarimiz hammalari qanday rejimga tushirgani, qanday baqishlarini o'zlari biladi. Bizlar so'rab turishtirib inshaalloh, mashaalloh deyilgan yo'llarga kelyapti. Juda go'zal. Aka, bularda hozir 8 oy bo'pti. Yana necha oy boqasiz? Yana 1 yil bo'ladimi o'pshiga? Shuna boqasizmi? 1 yil bo'ladi, yana 2 oylik xudo xolati inshaalloh. 1.5 oy 2 oylik qoldi. Yana 1.5 oy 2 oylik holatda qolgan. Bo'yinni qarang, bo'yin solishlari ham mana boshladi endi. Jonivorlar olmagan. Endi tushibdi. Go'zal. Chiroyli qilib mana baqayapti. Kam bo'lmay, oyatullohga buni endi dori darmonlari qanaqa bo'ladi? Emlab turasizmi? Yo'q. Dori darmonlari yo'q. Yo'q, quruq yemdi o'zi. Quruq yemdi o'zi. Anaqa aytadi, palonchi dori qilish kerak. To'g'ri. O'zgarish katta bo'ladi, unasalar deydi. Unda menimcha tosh bosmasa kerak. Ha, tosh bosadi. Endi hali yangi chiqqanlari bor. Budivitsin. Ha. Indasta bunaqa degan dorilar bor. Uni ham bir qiziqishga sinab ko'ramiz kichkinalarga, bitta ikkitasiga. Voy, do'stlar, kattalarning ma'lumotini berdi, endi kichkinalarga o'tib, kichkinalarda ham bir dog'olasa olingan, ha, yem berishini, olingan narxnovosini bitta ma'lumotini berib o'tamiz. Bu tarafda juda tayyor bo'lganlari katta molxonaga kirilaveradi, birma-bir ketinaveradi. Tayyor bo'lib qolgan. Endi buni o'rnini almashtirib qo'ydik, nariga shoqqa borligi uchun. Kam bo'lmaydi. Bu ham ashlar bilan bir xil paytda olingan. Bir xil paytda bu 14.5 millionmiki, 15 million atrofida. Hozirda qanchaga taqaladi mashina ovozimiz? Hozircha inshaalloh 30 ga boradimi? Yo'q, 30 ga bormaydi. Bu hozir 600 atrofida bo'lsa kerak. 600 kilo. Trivazimga. Bunga necha oy? Asha 8 oy bo'ldi bunga. Asha dekabrni, noyabrda olib chiqilgan asha 3 oy. 3 oy. Bitta parodalar. Chempion. Omad mo'ldi, rosa zo'r boq. Bo'yinni qarang, bo'yinni. Kam bo'lmaydi, omad juda chiroyli. Trivazni 600 kilo, 650 kilo atrofida bo'lsa kerak. Endi do'stlar, bular bir xilda tashalgan, omad shvetlar terib qo'yibdi. Chiroyli shvetlarni. Tayyor bo'lganda ichkariga olib, ichkarida yemlovar ekan. Bular olingan paytda necha pulda olingan? Bitta qo'yiq suyuqi. Qo'yiq suyuqi 74 millionga olingan. 74 millionga nechtasi? 8 dona bor. 8 boshi 74 millionga. Bitta bo'linchi ekan, necha puldan tushar ekan? Qo'yiq suyuqini bitta bahosini bilamiz, birodarlar. Ammo jonivorlar juda ham go'zal. Bunchalik boqishda o'zi oson emas, buncha novosga. Havas qilganlar bo'lsa do'stlar, bittadan like bosib, kommentariyada o'z chiroyli fikr mulohazalarni qoldirasizlar. 9 million 250 mingdan kalla boshiga qo'yiq suyug'iga olinganlar. Gap so'z yo'q. Aka, mehnat qilasiz degan kam bo'lmaydi. Bunchalik qilib boqishda o'zi oson emas, gapni ochiq birodarlar. Oyatulloh aka, mol boqish hozir kunda qiyin dedi. Siz jam unchalik qiyin holatda boqmas ekansiz-da, ikki mahalligami? Aytaman. Yarim soat, uzoq yarim soat vaqtim ketadi. Hammasiga. Hammasiga. Tayini tozalashu, yem berish, holatlarida yarim soat vaqtim ketadi. Yemini beraman, bir mahalliga yemini berib o'lganimdan keyin tayini tozalayman. Aha. Ko'ryapsiz, tayini tozalab, golobatda tozalab. To'g'ri. Hammasini bitta tushiramiz. Aravani olib kelamiz, tozalaymiz. Yemini berganimdan keyin tayini tozalashga o'taman. Tayini tozalab bo'lganimda ko'ryapsiz, yalab chista qo'yadi. Chista qilib qo'ydi. Shipirilganda. Shipirganda. Kuniga ertama yarim soat, kechpayda yarim soat, bir soat. Bo'ldi, bir soat vaqtimiz ketadi. Albatta endi 10 minut vaqtimiz ketadi. Sut tasdi. Shlankani olib kelamiz, suvni oldiga qo'yib qo'yamiz. Ko'ryapsiz, nima qiladi? Kam bo'lmay, omad. Birodarlar, bir kunda 1.5 soat vaqtimiz ajratamiz. 1.5 soat vaqt ajratib, shunaqa qilib novoz boqsa ham bo'lar ekan. Yem berishini ham ko'rdik, barcha ma'lumotini berdik, qadrdorlar. Misol
mehnati og'ir dedi. Mana ko'rib turibsizlar, reallik boqadigan akamiz bilan bir maslahat oldi. Do'stlar, videolarimizda, gaplarimizda kamchilik bo'lsa, minnatdor uzr so'raymiz. Ozginagina sizlarga bir tushuncha berib o'tdik. Biz tomonidan manfaatimiz bilmagan joylaring bo'lsa, bir sirlaring ochilgan bo'lsa, do'stlar, biz xursandmiz. Aka, sizga ham katta rahmat. Voqeyga novoslaringiz iloyim siz o'ylagandan ziyoda yuklardi qilsin. Katta rahmat. Xatolarimiz bo'lsa, xatolarimiz bo'lsa, nimaga yozsanglar? Kommentariyada. Sizdan o'qiymiz, o'qib, ash kamchiliklarimizni to'g'irlab-a? To'g'irlab borishga harakat qilamiz. Kam bo'lmay, to'g'ri gapdi. Nima deydi? Yangi 3 yil deganda, yangi o'rgatuvchimiz. Kam bo'lmay. Rahmat, falamiz. Qostopakalarimiz xatolarimizni ham kechirasizlar. Bo'ldi, rahmat. Like bosinglar, mashalloh deyishdi, eslaringizga chiqarmanglar. Chiqarmanglar. Rahmat deb qolamiz, birodarlar hammalaringga. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar, qaddingizdan qadringizni baland. Mehnatlari, akamizning mehnatiz uchun bitta like gumillatamiz kommentariyada. Yana ham bir boshqacha yo'nalishda novoz voqish bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirasizlar. Rahmat deb qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qaddingizdan qadringizni baland.